Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, UzAgro kanalimizni. Biz aynan bugun Xorazm viloyati Urganch shahrindamiz. Hurmatli dehqonimizni yerida aynan. Bu yerda endi bu yil 26-yil Bejo firmasini Konkuror degan karam urug'i ekildi. Freskoni hamma bilasizlar. Bu yangi nav. Konkurorni navsi yaxshi. Birinchidan bu erta chiqadi, ikkinchidan bu 4-4,5 kilo bo'ladi. Bozorbop. 4-4,5 kiloni bozorda hamma sotib oladi. Fresko ulug' bo'ladi. Ham kech chiqadi. Fresko 6 kilo bo'ladi. Yine Bu yanında erta fresko. chiqadi. Yanında pişme daha arayanda fresko. Hurmatli dehqon, desangiz bu chap ekildi. Ko'chat qilibmi? Köçek köçek. Nechanchi числоda ekildi? Şu bu April'in neçesinde? Boshindami? Bunun başında mesela April'in bu 10-15'lerinde. Aprelin 10-15'lerinde ekilgan. Bugun yine 23 iyun, 26 yil. Pishdi desak bormi? Pişmetti bu emme. Qachon pishdi bu? Bir Hafta bo'ldimi? Hafta oldu mu? Yana bugun 23 iyul, hafta bo'ldi, pishdi. Xudo xohlasa yana sotishga chiqaryapti yine. Ko'rishingiz mumkin yine. Karamni hozir sizlarga ko'rsataman. Konkurordan damimiz yine yaltiroq bo'ladi. O'zingiz birini olib ko'rsating endi. Koparayım mı? Bıçak kırıp Hava, bir birisini ko'rsating. Bu endi necha kilo keladi taxminan? 4 kilo geladi. Yine. Ağır bu. Domoni ko'rishingiz mumkin. Sentner ham beradi. Yengil emas. Yok eydim. Ko'rinishi kichkina bo'lsa ham og'ir ko'rsanadi baribir. Yine yaltiroq. Yakın ekilgeni için ne bu? Yine yaldiroqini qaranglar. Ajoyibdim вообще. Yaxshi nav. Bu yil ham yana dehqonlara yana ko'rib turibsa, palaklarini ko'ringlar yana. O'rtacha 4 4 4,5 kilo. 1 2,5 5 kilo bo'lishi mumkin. Lekin buni o'zi bozorbop размер deb tavsiya qilamiz. Ham kun erta. Fresko hali pishmadi. Siz o'zingiz fresko emas Yine qo'yibsiz. fresko, yine, yine. Ha, yana fresko banda ekan. İkisi bir ekilgen bir günde yine. Bir kunda ekilgan. Yine. Bu fresko axir. Bula fresko yine. Fresko. İçinden Fresko yani. endi 6 kilo bo'ladi. Şura Xudo fresko. xohlasa. Lakin ikisi bir ekilgen. Bir Bir ekilgan. ekilgen. Pişti de. Bu erta pishadi yine. Yine. Ikkisi ham Bejo firmaning navlari. Yana ko'rdingizlar, Konkuror pishdi 4-4,5 kilo. Ikkisini ham ekinglar. Boshda buni sotinglar, keyin buni sotinglar. Bemalol o'zlaringiz sezonni turaverasizlar. Xudo xohlasa karam urug'i yoqdimi sizga? Oo. Indiki yil ekasizmi Konkurorni? Boshqalarga tavsiya qilasizmi? Oo, kur işini ekeme indi. Qurbon ekasizmi? Oo, yo bu zor eken doğrusu. Kasallik taraflama sizga bir qiynadimi? Fungitsid ishlatdingizmi? Gibrid juda immuniteti yaxshi. Yo zor. Kur tane pişeptik daha. Kuru kurta ishlatilindi yine. Oziqa berildi, kurt berildi. Hurmatli dehqonimiz yine biza bilan ishlaydi. Bizani agrotexnika bilan xudo xohlasa yana yetishtirib turibdi. Menimcha hamma narsa o'zingiz rozisiz. Oo, yo zor. Qilgan mehnatingizga, bizani qilgan tavsiyalara hurmatli kuzatuvchilar, ko'rganingiz uchun rahmat. Xudo xohlasa boshqa navlan ham YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, biza chiqarib sizlarga ko'rsatamiz. Dörtten köpek yok. Qani qo'ying, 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 qani yana shu karamimizni yana terazaga qo'yamiz Hali hozir. pishmagan-ku. Yana. Bundan ham nima? Katta bo'ladi. Ha? Не, у этого шаблон 4, 4,5. Yine de. Можно до 7 килограмм. 2,5 2 kilo, 2,5 kilo bu. Ne o 2,5? O'zi kitobida 2 2,5 kilo bu. 4 kilo geldi bu. 5 Ha, shablon 2, 2,5 kilomi? Boshqa bir emak qo'ygan. 4250. Qani kesing qani, o'rtalarini ko'rsataylik. Nosini ko'rsa, yo'q. Yo, ikkiga bo'ling. Götün attıysa kim bölesin? Götün attıysa. Yo, ikkiga bo'linglar. Nosini ko'rsan, tarvuzmisan? Yok ya. 4 kilodan ziyade çıktı. Ko'rsa, nosini ko'rsa. Bo'lish kerak. Yana. Yine. Ko'ringlar yana. Konkuror. 3 kilo 900 kaldı. Endi götini atlasadik yine 3 kilo Bu 900 tarvuz. bo'ldi. Qanaqa tarvuz? Yine. Ajoyibdir. Azim eke verdi bu tuxumni.